Respublika yoshlar ovozi tanlovi har yili ko'plab iste'dodli yoshlarni kashf etmoqda. Navbatdagi tanlovning sektor bosqichi barcha joylarda bo'lgani singari Buxoro viloyatida ham boshlandi. Batafsil muxbirimiz lavhasida. O'z iqtidorini namoyon etishni xohlayotgan yoshlarning istagini ro'yobga chiqarmoqchi bo'layotgan yoshlar ovozi tanlovining sektor bosqichi Buxoro viloyatining Kogon tumanida start oldi. Albatta, 4 yo'nalishda ishtirokchilar sahnada bor iqtidorini shu kuni namoyon etdilar. Tanlovda ishtirok etish emas, asosiysi qandaydir natijani qayd etish. Aynan mana shu maqsadda 94 nafar yoshlar Kogon tumanining Niyoz Hoji mahallasi musiqa maktabida jam bo'lishdi. Ular orasida o'z mahoratini oylab, yillab toblab kelganlar ham bor. Albatta, o'z ustida tinimsiz mashg'ulotlar olib borgan, harakat qilgan qatnashchilar jonli ijro davomida yaqqol namoyon bo'ldi. 5 yil shu musiqa maktabida Qashqar bob yo'nalishida o'qiganman. Bu tanlovda ikinci marotaba iştirak etyapman. Birinci marotaba viloyatgacha chiqib, ikinci o'rinni olganman. Xudo xohlasa o'taman degan umiddaman. Qatnashchilar orasida yosh bo'lishiga qaramay, kuchli zohir ovozga ega bo'lgan haqiqiy iste'dod egalari borligini ko'rib, ko'zlar quvnaydi. Yoshlar ovozining sektor bosqichigacha yetib kelishning o'zi ular uchun katta motivatsiya. Bir ajoyib bo'ldi, hayajonam bo'ldi ozgina, bilmadimas. Bugun shu Buzatov nimasiga, yoshlar ovoziga o'zim sinab ko'rmoqchi bo'ldim. Inshaalloh birinchi o'rinni olaman. Kichkinaligimdan shu birinchi bobom maktablarda chiqarganlar o'rgatib, kelajakda xonanda bo'laman. Buzatov festival haqida birinchi marta ijtimoiy tarmoqlardan eshitganman. Mahalla bosqichidan juda ham mamnunman, chunki u yerda men birinchi o'rinni olib, sektorga qarab yo'l oldim va bu yerda ham men o'zimga ishonib birinchini olishga harakat qilaman. Tanlov o'z yakuniga yetgach, hakamlar hay'ati tomonidan ishtirokchilar munosib baholanishdi. Har bir qatnashchining ovoz imkoniyati musiqa ritmiga tusha olishi inobatga olindi. Tadbir so'ngida g'oliblar munosib taqdirlanishdi.